Amirot. Assalomu alaykum ashqaq yurtlar. Hamlaringga alangali salom. Biz mana Paxtashoh bekatida 1 shahrini osh markazi ochdik. Faqat 11:00 da oshimizga taklif qilamiz hamlaringni. Oshga marhamat, kelinglar. Bizda mana bugungi oshimizda choyimiz, salatlarimiz hammasi bespulatli. Atgina oshga 1 kilosiga 20 ming to'lasangiz bo'ldi. Choylar hammasi joyida, hammasi zo'r, achchiq choylarga marhamat. Sizlarni kutamiz. Hamlaringga sihat salomatlik, tinchlik va omonlik tilaymiz. Mana ichkarida joylarni joylab tayyorlab qo'yganmiz. Yeniliklarni ro'yxatga olyapti. Suvlarni ijroq qo'yganmiz suvlarda. Salatlar joyida. Assalomu alaykum Hasan bo'y aka. Assalomu alaykum. Hurmat aytaman, yaxshimisiz? Charchamasdan. Tejimisiz? Charchamayapsizmi? Alloh. Rahmat Xudoga shukr. Shularni qo'llab oldingizmi? Gap yo'q. Tajvon sog' bo'lsin. Mana yangi joylar ochib olibsiz, gap yo'q. Gap yo'q. Darom qayerda? Umringiz sog' bo'lsin. Charchab qolmayapsizmi, tog'a? Hasan choy deganlar ish bormi endi, Xudo xolasa edi? Gap yo'q. Umringiz sog' bo'lsin. Doim Xudo qismat bersin va xalqimizga shunchalik xizmatingiz yetyapti, rahmat sizga ham. Bo'ldi, gap yo'q. Assalomu alaykum Fariddinjon aka. Qalay o'zingiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xudo qismat bersin. Shunday qilay. Bo'lyaptimi? Shukr, gap yo'q. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Assalomu alaykum, xolma aka. Yo'q, xolmasizlar, assalomu alaykum. Aziz hamyurtlar, hammalaringga sog'salomatlik, tinchlik va omonlik tilayman. Mana muhtaram prezidentimizga Shavkat Mirziyoyevga mingdan ming rahmat, umrlari uzun bo'lsin, oyim. Oyim dunyo turguncha tursinlar. Mana biz yoshlarga, mana bizning tadbirkorlarga shunchalik bizga qo'llab-quvvatladilar, ularga mingdan rahmat. Mana o'zimizni mana hokimiyatdagilarga, soliqdagilarga, hammalariga rahmat, bizga mana sharoitlarni beryaptilar. Xizmat qilishga tayyormiz. Xalqimiz sog'-salomat bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu yurtimizni kezib yurgan pandemiya, ya'ni eng yomon kasallikdan Alloh hammamizni asrasin. Doim tinchlik va omonlik bo'lsin. Dasturimiz to'kilsa uchun bo'lsin. Hammalaringizni tahlil qilamiz. Marhamat. Sizlarga sihat salomatlik tilayman. Kelinglar, taomlarimizdan ko'ringlar. Sog' bo'linglar. Bir sog'lik, tinchlik va omonlik.